Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz oz komplektlangan maktablarda o'quv tarbiya jarayonini tashkil etishning o'ziga xosligi. Bu mavzuni to'rtta reja orqali yoritib boramiz. Birinchi reja oz komplektli maktab tushunchasi va uning xususiyatlari. Ikkinchi reja oz komplektli maktablarda o'quv tarbiya jarayonini tashkil etish muammolari. Uchinchi reja esa darslarni rejalashtirish va birlashtirilgan sinflarda ishlash usullari. To'rtinchi reja esa o'quvchilarning bilim darajasini baholash va ular bilan individual yondashuv. Oz komplektli maktab tushunchasi va uning xususiyatlari. Oz komplektlangan maktab bu o'quvchilar soni kam bo'lgan, odatda qishloq joylarda faoliyat yurituvchi maktabdir. Bunday maktablarda bir nechta sinf o'quvchilar birgalikda dars o'tadi va ko'pincha bitta o'qituvchi bir nechta fan bo'yicha dars beradi. Odatda sinflar birlashtirilgan holda, masalan, birinchi sinf bilan ikkinchi sinf yoki uchinchi, to'rtinchi sinflar dars tashkil etadi. O'quv tarbiya jarayonini tashkil etishdagi muammolar. Oz komplektli maktablarda quyidagi muammolar yuzaga chiqadi. O'qituvchilarning yetishmasligi, fanlararo integratsiyani to'g'ri yo'lga qo'yishning murakkabligi, o'quvchilar sonining kamligi sababli guruhlarda ishlash imkoniyatining cheklanganligi, o'quv tarbiyaviy resurslar va texnologiyalarning yetarli emasligi. Darslarni rejalashtirish va birlashtirilgan sinflarda ishlash usullari. Oz komplektli maktablarda darslar alohida yondashuvni talab qiladi. Birlashtirilgan darslar o'qituvchi bir vaqtda bir nechta sinf o'quvchilariga dars o'tadi. Differensial yondashuv har bir sinfga alohida topshiriq, murakkab darajasi bo'yicha moslashtirilgan metodlar, ko'rgazmali qurollar va mustaqil ishlashga asoslangan topshiriqlar keng qo'llaniladi. Bu holat o'qituvchidan yuqori darajadagi metodik tayyorgarlikni, vaqtni to'g'ri taqsimlash olishini belgilaydi. O'quvchilarning bilim darajasini baholash va individual yondashuvda esa oz komplektlangan maktablarda o'quvchilarning bilim darajasini aniqlashda individual baholash tizimi muhim.